Xizmat safarları bilen yurtimizning turli hududlarimizga uchrashuvga borganimizda her sefer spektakldan keyin ijodkorlarimiz bilen sahnaga tomoshabin oldiga chiqqanimizda albatta yurtdoshlarimizning yuz ko'zlariga e'tibor berib qarayman. Shunday paytda yurtdoshlarimizdagi odamlarimizdagi ko'tarinki kayfiyat va mamnunlikni bugungi tinch va osuda hayotimizdan rozilikning yorqin ifodasini ko'raman. Bir o'ylab ko'raylik, bugun teatrga, tomoshaga avvalo kimlar boradi? Uyida, yurtida tinchlik hukmron bo'lgan, ko'ngli xotirjam, ertangi kunidan ko'ngli to'q bo'lgan odamlar boradi. Ana shunday muhit hukmron bo'lgan davlatda teatr, san'at va madaniyat albatta rivojlanadi. Bugungi kunda dunyoning ko'plab davlatlarida olis va yaqin atrofimizda qarama-qarshilik va ziddiyatlar tobora kuchayib borayotganini barchamiz ko'rib turibmiz. Ayrim joylarda qon to'kilayotgani, nizo va adovatlar avj olayotgani, fashizm, millatchilik, terrorizm, ommaviy madaniyat kabi ofatlar, insoniyat taqdiri uchun halokatli bo'lgan turli buzg'unchi yot g'oyalarning bosh ko'tarayotgani jahonda vaziyat yanada keskinlashib, xavf xatar tobora ortib borayotganini barchamiz ko'rib bilib turibmiz va bizni barchamizga bu ishlar tashvishga solyapti. Shunday paytlarda keksalarimiz aytganidek, tinchlik, xotirjamlik haqiqatdan ham eng katta ne'mat ekaniga amin bo'lamiz. Lekin shu narsa ayonki, bugun yurtimizda hukm surayotgan tinchlik, omonlik, osuda hayot uchun faqat shukr qilish yoki bo'lmasam duo qilish bilan ish bitmaydi. O'zingiz ko'p bora barchamizga ta'kidlab da'vat etganingizdek, bugungi tinchlikni saqlash, uni ko'z qorachimizdek asrashimiz uchun barchamiz kurashmog'imiz zarur. Buning uchun har birimiz mas'ulmiz. Ayni paytda san'atkorlarimiz tomonidan yurtdoshlarimizni hamisha ogoh bo'lib yashashga da'vat qiladigan, yoshlarimizni turli xil buzg'unchi yot g'oyalar ta'siridan asrashga, ularni chinakam haqiqiy insonlar qilib tarbiyalashga xizmat qiladigan film va spektakllar tayyorlanmoqda. Lekin bu ishlar hali yetarli emas. Ana shunday dolzarb mavzudagi asarlarimizni yanada ko'paytirmoqimiz, yuksak vatanparvarlik, bunyodkorlik g'oyalarini san'at yo'li bilan, o'zingiz belgilab bergan yuksak ma'naviyat yo'li bilan keng va targ'ib etishda ko'p ishlarni qilishimiz zarur deb o'ylayman. Bu bizning xalqimiz, davlatimiz oldidagi eng asosiysi, mustaqilligimizning, bugungi tinch va farovon hayotimizning asoschisi bo'lgan, san'atimizning chinakam homiysi bo'lgan siz muhtaram yurtboshimiz oldidagi eng muhim burchimiz deb hisoblayman. Hurmatli Islom Abdug'aniyevich, biz san'at ahli uchun yaratilayotgan ilk unikal imkoniyatlar uchun o'zim, ustozlarim, hamkasblarim, qolaversa barcha san'atkorlar nomidan yana bir bor rahmat aytaman. Menga berilgan ushbu yuksak mukofotga munosib bo'lish uchun bor bilim va tajribamni, kerak bo'lsa butun umrimni baxshida etishga tayyorman. E'tiboringiz uchun rahmat. Menda bir